هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Al-An'am 95. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tövendi diktanlağa İbn Kesir rahimuhullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi El-İmran suresinin 95. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Ba'de a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Danlani ve urukçılani bih uruguzguçi hakikaten Allah'tır. Terikni ölüktün ve ölükni teriktin çıkargıcı en şu Allah'tır. Allah'ın ibadetinden kandak mı baş tartısıyla? Allah sübhini karangudan yerip çıkargıcıdır. Yani Tanrı yorutkucudur. Allah keçini sizler üçün istirahat kılıp yarattı. Sizlerning vaqt hisoblashinglar uchun quyosh bilan oyni yaratdi. Quruqliq va dengizning qorong'uliqlarida, ya'ni kechilik yo'l yurguninglarda yo'l tepishinglar uchun Alloh sizlarga yulduzlarni yaratib berdi. Allohning ulug'ligini biladigan qavm uchun Allohning qudratining dalillarini haqiqatan ochiq bayon qildik. Allah Teala'ni uning ba'zi alomatlari orqali tonish to'g'risida. Allah Teala bu yerde özünün danlarını ve uruklarını beklandırıcı ikenliginden haber verdi. Yani Allah Teala şu neslerini toprak içinde yaratıdı. Şunun bilen bir dan uruktan rengi, şekli ve temi okşaşmagan dan ve meyvelerden ibaret türleri okşamagan ziraatler ünüp çıkıldı. Danlani ve uruklarni bih uruguzguchi hakikaten Allah'tır degan ayetning ma'nosini terikni ölüktin ve ölükni teriktin çıkargıcı ani şu Allah'tır degan ayeti bilen roşanlaştırdı. Yani Allah Teala ölüktek cansız bolgan dan urukçulardan terik canlıq bolgan ösümliklerini çıkardı. Allah Teala bu vaqti mundaq deydi. Ölük, yani qurg'oq ziminni yağmur bilan terildirib, uningdan ular yeydigan ochliqni undirganligimiz ularga Allohning qudratini, kamilasini ko'rsatadigan alomatdir. Biz ziminda nurg'unlagan xormu bog'larini, üzüm bog'larini barpo qildik. Shu ziminda bulaqlarni iqitdik. Ular onun yani bağlarının meyvesini yesin. Bu meyvelerini ularning qo'llari yaratgan emas. Ular Allohning ne'matlariga shukr qilmamdi. Bütün ayıp nuqsonlardan pokdir. Allah bütün ayıp nuqsonlardan pokdir. O bütün şeylarni jup yaratdi. Zimindan unib chiqadigan narsalarning ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalar, zimindan unib chiqadigan narsalarning, ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalar, ya'ni ajoyib mahluqotlarning hammasining jufti bor. Danlarni va urug'chilarni beh urdirg'uchi haqiqatan Allohdir. Terikni ölüktin ve ölükni terikten çıkargıcı ani şu Allah'tır degan bu ayet xilma-xil uslub bilan kelgan ma'nosi o'xshash ayetlerdir. Bazı alimlar bu ayetning ma'nosi Allah Teala to'xini tuxumdan, tuxumni to'xidan chiqirdi deganlikdir dedi. Bazı alimlar Allah Teala yaxshi farzandni eski odamning pushtidan,
eski farzandni yaxshi odamning pushtidan chiqirdi deganlikdir dedi. Olimlarning bu oyatning mushundaq ma'noni ifodalaydiganligini bildiradigan nurg'unlagan misollar bor. Ana shu Allohdir, ya'ni mushu ishni qilg'uchi shirk yo'q, yolg'iz Allohdir. Allohning ibodatidan qandoqmi bosh tortsizlar, ya'ni sizlar qandoqmi haqdan yuz o'raysizlar va qandoqmi haqni tashlab nahaqqa yuzlanib Alloh taologa boshqani shirik keltirib ibodat qilasizlar. Allah subhini qorong'udan yerib chiqarg'uchidir. Ya'ni tongni yo'ritquchidir. Kechini sizlar uchun istirohat qilib yaratdi. Ya'ni Alloh taolo o'zi yo'riqlikni va qorong'ulikni yaratquchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Jami hamd sana osmonlarni va zaminni yaratgan, zulmatlarni va nurni paydo qilgan Allohga xosdir." Ondan ya'ni mushundaq dalillarni ko'rib turib, kofirlar Robbiga boshqalarni shirik keltirdi. Alloh taolo tongni yo'ritishni ham kechining qorong'uligini ketkizib yetadi. Shuning bilan barliq narsalar yo'riqlikqa chiqib, jahon yo'rib ketadi. Qorong'ulik yo'qab, kechi tugaydi. Kunduz yo'riqligi bilan keladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allah kechi bilan, ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yapadi. Kechi bilan kunduz bir-birini qo'g'lashidi. Ya'ni davomli o'rin almashib turdi. Ya'ni Alloh taolo bu yerda o'zining kattaligini, hukmronligining cho'ngligini uqtirdigan, o'xshamagan, o'zaro bir-biriga qarshi narsalarni yarata oladigan qudratining borligini bayon qilib, o'zining qorong'udan yo'riqlikni yerib chiqarg'uvchi ekanligini bayon qildi. Allah kechini sizlar uchun istirohat qilib yaratdi. Ya'ni hamma narsaning orom elishi uchun kechini qattiq qorong'u qilib berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Chashgoh vaqti bilan qasamki, qorong'uligi atrofini qoplagan chog'dagi kechi bilan qasamki, qorong'uligi olamni qoplagan kechi bilan qasamki, yo'rg'an chog'dagi kunduz bilan qasamki, quyoshni oshkor qilgan kunduz bilan qasamki, quyoshning yo'shirgan chog'dagi kechi bilan qasamki, quyoshni yo'shirgan chog'dagi kechi bilan qasamki, sizlarning vaqt hisoblashinglar uchun quyosh bilan oyni yaratdi. Ya'ni quyosh bilan oy o'zgarib ketmaydigan, buzilib ketmaydigan, o'lchamlashtirilgan va qonunlashtirilgan nihoyat nozuk bir hisob bilan mangadi. Shundaq u ikkisining yoz va qish mezgillarida mangadigan maxsus yo'llari bor. Ularning shu yo'llarda mengishi bilan qish va yozlardagi kunlarning uzirishi va qisqarishi maydonga keladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: kunning oyga yetib olishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qolishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqti kelmasdan kunduzning o'rnini elishi mumkin emas. Her biri falakda üzüp turdu. Allah quyoshni nur chaqquchi ve oyni nurluq qilib yaratdi. Yillarning sonini ve vaqtlarning hisobini bilishinglar uchun oyga manzillarni, ya'ni burujlarni tayin qildi. Allah quyosh, oy ve yulduzlarni Allah'ning amriga bo'ysundirilguchi qilib yaratdi. Bu g'olib hammani bilguchi Allohning oldini ola belgilagan ishidir. Ya'ni hamma narsa cheklamaga uchramaydigan, qarshilik bildirilmaydigan g'olib osmon zimindagi zarra chaqliq narsa uning ilmidan yo'shirin qolmay, hamma narsani bilib turguchi Alloh taolaning bekitgan tuzumlari bo'yicha mang'uchidir. Alloh taolo kech kunduz quyosh va oylarni yaratganligini bayon qilganda,
ko'pincha so'zini g'olib, hammani bilguchi degan so'zlar bilan tamomlaydi. Tövendeki oyatlarda mu shunday qilgan. Ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kechidan iboratki, uningdan kunduzni ayirib etimiz. Ya'ni kunduzning nurini yo'q qilib etimizda, ular nagahan qorong'uda qoladi. Kun belgilengen joyiga qarab seyir qiladi. Bu g'olib, hammani bilguchi Allohning oldin ala belgilagan ishidir. Allah 7 osmonni 2 kunda yaratdi. Her osmonning ishini o'ziga bildirdi. Yani her osmonning ehtiyojliq ishlarini o'rinlashtirdi. Eng tövenki osmonni yulduzlar bilan zinnatladik ve qo'g'didik. Bu ana shu g'olib, hammani bilguchi Allohning taqdiridir. La ilaha illalloh. Quruqliq ve dengizning qorong'uliqlarida, ya'ni kechilik yo'l yurganinglarda yo'l tepishinglar uchun Allah sizlarga yulduzlarni yaratib berdi. Ba'zi salaf olimlar mundaq dedi. Kimiki mushu yulduzlarda tövendegidek 3 ishdan boshqacha ish bor deb qarasa, u kishi xatolashgan ve Allah Taalaga bo'hton chaplagan bo'ladi. O 3 ish haqiqatan Allah Taala yulduzlarni, osmonlarni zinnatligichi, shaytonlarni qo'g'lig'ichi ve quruqliq ve dengizlarning qorong'uligida uning bilan yo'llarini, yo'linishlarni belgilegichi qilib yaratganlikdir. Allah'ның ulug'ligini biladigan qavm uchun Allah'ның qudratining dalillerini hakikaten ochiq bayon qildik. Yani Allah Taala'nın qudratini ko'rsatadigan dalil paketlarni haqiqatni tonib, haq ustida o'ylaydigan ve nahaqdan saqlanalaydigan kishilar uchun ochiq bayon qildik. Allah sizlarni bir insondan, ya'ni Odam alayhissalomdan yaratdi. Sizlarni otanglarning pushtida, onanglarning bachchidanida qarorlashtirdi. Tushunadigan qavm uchun oyatlarni haqiqatan ochiq bayon qildik. Allah bulutdan yomg'ir suyini tushirdi. Shuning bilan barliq o'simliklarni undirdi. O'simliklardan yeşil yaproqlarni chiqardi. Buğday ve arpa başaqlariga o'xshash bir-biriga mingishib ketgan donlarni yetishtirdi. Xorma daraxining chechaklaridan yerga yaqin sangilab turadigan xorma sapoqlarini yetishtirdi. Yomg'ir suyi bilan üzümlük bog'larni yetishtirdi. Yomg'ir suyi bilan shaklida, hajmida, ta'mida bir-biriga o'xshaydigan ve o'xshamaydigan zeytun, anar daraxtlarini yetishtirdi. Ularning her birinin yeni tutgan meyvesiga ve pişkan meyvesiga qaranglar. Ularda Allah'ның barligiga ishonadigan qavm uchun Allah'ның qudratini ko'rsatadigan ochiq dalillar bor. Allah sizlarni bir insondan, ya'ni Odam alayhissalomdan yaratdi. Allah Adem aleyhisselamdan yaratganlık to'g'risida mundaq dedi. Ey insanlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Adem aleyhisselamdan yaratgan. Şu insandan, ya'ni öz cinsidan onun cüptini, ya'ni Havvani yaratgan ve ulardan, ya'ni Adem bilen Havvadan nurg'un ayollarni yaratgan Rabbinglardan qo'rqinglar. Sizlarni atanglarning pushtida, onanglarning bachchidanida qarorlashtirdi. İbn Mas'ud, İbn Abbas, Abu Abdurrahman Salmi, Qays ibn Abu Hazim, Mujahid, Ata, İbrahim Naxai, Zahhak, Qatada, Suddi ve Ata Xurasani qatorliqlar bu oyatning ma'nosi sizlarni onanglarning bachchidanida ve atanglarning pushtida qaror oldirdi deganlikdir dedi. İbn Mas'ud ve onundan başka bir türküm olimlar bu oyatning ma'nosi sizlarni dunyoda ve o'lgandan keyin
qabrida qaror oldirdi deganlikdir dedi. Tushunadigan qavm uchun oyatlarni haqiqatan ochiq bayon qildik. Ya'ni Alloh taolaning oyatlarini va uning ma'nosini tushunadigan odamlar uchun bu oyatlarni bayon qildik. Allah bulutdan yağmur suyunu tushirdi. Ya'ni Alloh taolo yağmurni bandalarga barakat va rizq qilib berish uchun mahluqotlarni yashartish va hayot kechirishi uchun ularga rahmat qilib ehtiyojiga tushliq yog'dirib berdi. Shuning bilan barliq o'simliklarni undirdi. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Hamma jonliq mavjudotni suvdan yaratdik. O'simliklardan yeshil yaproqlarni chiqardi. Ya'ni Alloh taolo o'simliklardan yeshil ziroat va daraxtlarni chiqardi. U ziroat daraxtlarda don va mevalarni yaratdi. Bug'doy va arpa bashaqlariga o'xshash bir-biriga mingishib ketgan donlarni yetishtirdi. Xurmo daraxining chechaklaridan yerga yaqin sangilab turadigan xurmo sapoqlarini yetishtirdi. Yağmur suyu bilan üzümlük bog'larni yetishtirdi. Bu ikki xil meva arablarning nazarida mevalarning esilidir. Bu ikkisi dunyodagi mevalarning eng esili bo'lishi mumkin. Alloh taolo bu ikki xil mevani ne'mat qilib berganligi haqida mundaq dedi. Sizlar uchun yana mundaq ibratmi borki, xurmodan, üzümdan sharoblar va pokiz yemekliklar yasaysizlar. Ya'ni harom qilinishdan ilgari xurmodan va üzümdan sharoblar yasalatdi. Biz zaminda nurg'unlagan xurmo bog'larini, üzüm bog'larini barpo qildik. Shu zaminda buloqlarni chiqardik. Buloqlarni iqitdik. Yağmur suyu bilan shaklida, hajmida, ta'mda bir-biriga o'xshaydigan va o'xshamaydigan zaytun, anar daraxtlarini yetishtirdi. Ya'ni daraxtlarning yaproqlari, shakllari bir-biriga o'xshaydigan, lekin bergan mevasining ta'mi, shakli va ta'mi tabiati o'xshamaydigan zaytun va anar daraxtlarini yetishtirdi. Ularning har birining yangi tutgan mevasiga va pishgan mevasiga qaranglar. Ya'ni sizlar bu daraxtlarni yo'qdan bor qilg'uchi quruq qoqshalliq holatidan ho'l üzümlik holatiga aylantirg'uchi, ularga rang, shakl, ta'm va xushpuroq kirgizguchi Alloh taolaning qudrati haqida o'ylaninglar. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi. Yer yuzida bir-biriga tutishang'u qit'alar bor va turli ziroatlar bor. Ko'p shoxliq bo'lgan va ko'p shoxliq bo'lmagan, bir urug'dan bir qancha tal unib chiqqan, bir urug'dan faqat bir tal unib chiqqan xurmo daraxtlari bor. Ularning hammasi bir xil suv bilan sug'urildi. Ularning ba'zisidan ta'mda ortiq qilamiz. Bularda tushunadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ularda Allohning borligiga ishonadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan ochiq dalillar bor. Ya'ni Alloh taolaga ishongan va uning payg'ambariga ergashgan kishilar uchun mushu narsalarda va shu narsalarni yaratquchi bo'lgan zotning qudratlik, hikmatlik va mehribon zot ekanligiga ochiq dalil paketlar bordir. Jinlarni Alloh yaratgan tursa, mushriklar jinlarni Allohga shirik qilib olishdi. Allohga jaholatdan o'g'il, qizlarni o'ydirib chiqarishdi. Allah mushriklar iftira qilgan narsalardan pokdir. Ularning sifatlaganlaridan ustundir. Mushriklarni ayiblash to'g'risida. Bu Alloh taolaga boshqalarni qo'shib ibodat qilgan va Alloh taolaga qiladigan ibodatda jinlarni shirik qilib, ularga ibodat qilgan. Shundaqla jinlarni Alloh taolaga
qılindigan ibadetde Allah Taala'nın şirikleri dep qaragan müşriklarga berilgan bir reddiyedir. Allah Taala ularning shirklaridan, küpürleridan pakdir. Agar mushriklar amaliyatda butlarga ibodat qiladigan tursa, sen qandaqmi jinlarga ibodat qildi deysan degan savol qo'yilsa, uningga beriladigan javob, ularning butlarga ibodat qilishi ularning faqat jinlarga bo'ysunganligi va ularning shu jinlarning buyrug'i bo'yicha butlarga ibodat qilganligi uchundir. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi. Ular, ya'ni mushriklar Allohni qo'yib faqat o'zlari kishi nomlar bilan atib olgan butlarga ibodat qiladi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Allah shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: "Men albatta sening bandalaringdan muayyan sondakilarni egallayman. Shundaqla cho'qim ularni ozdiraman. Ularni xam xiyol qildiraman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat, hisob elish yo'q degandek botil aqidalarni ko'ngliga solaman. Ularni cho'qim chahar paylarning butlarga nazar qilib belgi uchun quloqlarini yerishiga buyurayman. Ularni cho'qim Allohning maxluqotini o'zgartib etishga, ya'ni qullarni aqd qilish, ularga man o'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman. Kimiki Allohni qo'yib shaytonni do'st tutadigan, u dunyo va oxiratda ochiq ziyon tortgan bo'ladi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni berdi va ularni xam xiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi. Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar? İbrahim alayhissalom dadasiga mundaq dedi: "Ey ata, shaytonga cho'qinmag'in. Shayton marhamatlik Allohga haqiqatan osiylik qildi. Sizlarga payg'ambarlarim orqali, ey odam bolalari, shaytonga cho'qinmanglar. U haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir" deb tavsiya qilmadimmi? Qiyomat kuni farishtalar mundaq deydi: "Sen paktursan, bizning do'stimiz ular emas, sen. Ular bizga cho'qinmaydi, balki jinga cho'qinatdi. Ularning to'lisi jinga iymon keltiratdi." Jinlarni Alloh yaratgan tursa, mushriklar jinlarni Allohga shirik qilib olishdi. Ya'ni Allah Taala ularni yaratdi. Ularni yaratgan Allah Taalaning hech qanday shirki yo'q zotdir. Shundaq bo'lgan ekan, qandaqmi Allah Taalaga boshqa birini qo'shib ibodat qilg'ili bo'lsin? Bu oyatning ma'nosi xuddi İbrahim alayhisalomning so'zini bayon qilib kelgan tövendagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. İbrahim aytdi: "O'zinglar o'yib yasagan butlarga cho'qinamsizlar? Halbuki sizlarni va yasagan narsanglarni Allah yaratgandir." Ya'ni Allah Taala bütün mahluqotlarni o'zi yolg'iz yaratdi. Shuning uchun Allah Taalaga hech qanday narsani shirik keltirmay, ibodatni yolg'iz Allah Taalaga qilish vojib bo'ladi. Allohga jaholatdan o'g'il, qizlarni o'ydirib chiqarishdi. Bu xuddi ba'zi Yahudilarning Uzayra alayhissalomni Allah Taalaning bolasi, ba'zi Hristiyanlarning İsa alayhissalomni Allah Taalaning bolasi va ba'zi Arab mushriklarining farishtalarni Allah Taalaning qizlari deb gumon qilganidek, Allah Taala'ni bolasi bor deb sifatlagan kishilarning izib ketganligiga berilgan bir raddiyadir. Allah Taala bundaq kishilarning choplagan bo'htonlaridan pakdir. Allah mushriklar iftiro qilgan narsalardan pakdir. Ularning sifatlaganlaridan ustundir. Ya'ni Allah Taala şu azg'un va nadon kishilarning Allah Taala'ning bolasi, tangdishi, o'xshi va shirklari bor deb sifatlagan sifatlardan pakdir. Alhamdulillah. Allah şükürler bo'lsin. Yuqorida Sura Al-An'amning tafsiridan
100. oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qatamda o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.